olmaqdan. Çünki siz men üçün loyal adam məhzsiz. Agar bir nimət loyal adam bilərsə, Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf Rahimahullah ki, tuhaq qıyasız, zonalərə kirib, müsəlmanlərə təzyiq, yəni küçəyib ketkənliyi şamasını qıyasız. Mən sizə aytdım, Şeyh zonalərə məhz bir rorta zonaga bormagan deganlar. Bir rorta zonaga. Nima deb isbot qilasiz? Mana isbot. Siz da'vo qilyapsiz, siz isbot deysiz. Men inkor qilyapman. Shariat hukmidan o'lib ketgan odamni shariat shariat bo'yicha qanaqa qilib to'xtatishim kerak, aytib beray. Ha. Ishda gapim yo'q, bo'lib turasan qilmay. Yo'q, isbotlash isbotlamayman, 2000 gapimni eshiting, bemaza gap bo'lsa, 2 minut bemaza gapirib deb, yana kelgan joydan davom etib ketaverasiz. Maylimi? Bo'lmang gapim. Xo'p, isbotlang. Isbotlashni ustaytmayapman, to'xtang. Isbot degani nima bo'ladi? Bo'lsa, bog'cha bolalari o'tirgani yo'q. Bo'lsa, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni o'zbek musulmonlarining ummatining ustozi deb bilgan odamlar o'tiribdi. Bo'lsa, nima bo'ladi? Men uchun bir tiyin yetinmas odam. Nima deydi? Nima qilay? Isbotlashga ehtiyojim yo'q shu odam. Falar uchun bir tiyinga qimmat, to'g'ri. Cho'chqalar uchun. O'zini bilgan musulmon uchun shayx e'tiborli odam. Ha, itligi e'tiborlidir. Odamlarni hali baxtga kelayotganda sizga yoqmagan gapni sotish uchun hozir to'rtchi qidirmay, sizga qochadigan javob qolgani yo'q. Shunda uni qidiryapman. Nima qilar? Nima qilar? Shayxingiz o'shnaqangi betamiz odamligini aytdi. Odamlarga isbotlab ko'rsatdi. Qani isbot? 22 apreldagi kiring ko'ring. Isbotlar. Siz u yerda siz bo'lasiz. Hakammisiz? Kim referimisiz? Yo'q, men so'rayapman. Qadirni men so'rayapman. Hakam qilib sayladi. Yo'q, men bu narsani isbotlasam siz ustimda qarab o'tiradigan odam. Yo'q, biz kelishgan edik. Siz bilanmi? Ha? Sizga isbot beraman dedim. Men kim bo'lsam degan. Ummatga isbot beraman dedim. Isbotlash uchun ummatga isbot berdim. Yo'q, ummat. Qaysi ummat isbot beradi? Biz ummat emasmizmi? Qani isbot? Yo'q, ummat qayerga kirib ummat orasiga ko'rib olasiz-da, sizdan nima? Ko'rib olasiz, haqiqatni kerak. Men inkor qilyapman. Da'vo qilyapman. Men inkor qilyapman. Shayxni nima? Ayolimisiz uni doim yonida bo'lgan, qayga kirgan, kirmaganini bilasiz. Shogirdlar birga yotib, birga turganmiz. Qaydan bilasiz siz qayga kirgan, qayga kirmagan odamni? Xotini bilaman. Shayxni 2000-yildan 2016 yilgacha har xotini bo'lganmiz, orqasidagi qulog'i bo'lganmiz. Qana unaqa odam shogirdiga zotiman, zotini bilmaydi odatda. Bilamiz, nimaga duosiz qilib, bir eshimda orqasidan bir otib. Aka, gapdan bir konkret nimaga aylantiryapsiz siz shayxni zo'rlarga kirgan? Mayli, hozir bu odamni vaqtga olib kelgan bo'lsangiz, sizni olmaganda yo'q, chiqib eshitib o'tiring. Hozir kishi kelib aralashib, u odam bu yoqdan haligi bir o'yin qilaman desanglar, bu noto'g'ri edi, ko'rgan bo'lasiz. Yo'q, chunki o'yin qilyapsiz, yo'q, siz savolga javob bering. Akangiz o'zi yetadi, bilasiz o'zi. Ikkita gap orasi ikkitadan gap qo'shib turadi, sizdan qo'shsangiz, ikkita gap orasi to'rtta bo'lib ketadi. Shuncha siz chiqib turing uyda ham. Nima qochyapsiz, savolga javob berasizmi? Shayx Muhammad Sodiq Muhammad. Gapimni bo'lmanglar. Men gapirayotganda tepada. Gapini bo'lsang, 2 minut aytding. Ishlar bo'lib. Gapimni bo'lmanglar bo'lmasa. Gap bo'layotganimiz yo'q. Javob bering. Gap aylaning. 20 yil. Muhammad Yusufni. Ha. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni hamma zonalarga kirganligini aylaganman shunaqa deb. Ha, 100% ayibmi? To'g'riga kelib. Aytmasligi boshqa gap. To'xmat ayt. Nimaga? Aytib kelgan narsani isbotlaydi. Bunga masalanmas. Masalan, o'rga kirish aytmas, gap eshitdim. Eshay deb kirsam, xamoralarni isbotla desak, men gap aylantirmay, men usulda qadidaga aytdim, qarang. Qarov yirik turmaga kiradi, desam. Yo, men javob beryapman sizga. O'rga kirish aytmas. Lekin kirmagan odamni kirdi deyish to'g'mas. Masalan, bitta odam zonaga kirishib, rahmatulloh aytdi, fazilat dedi. Men bir necha marta zonaga kirganman dedi. Uni nima alaqasi bor? Bitta fazilatini aytsam, nimaga meni isbot talab qilyapsan? Men hayron. Uni fazilat deyapti. Kim uni fazilat? Rahmatulloh aytdi. Rahmatulloh maqtandi,
o'rniga kirib, demak, azizat ekanki maqtan deydi. Ayb bo'lganda sultonni o'rniga kirganingizni yashirardi. Yo'q, rahmatullohning nima aloqasi bor hozir gapimizga? Nima aylantiryapsiz? Yo'q, mana shu gapga aloqador aytdi. Shaytning o'rniga kirib ketdi. Rahmatullohni qo'ying. Yo, rahmatullohning gapini aytib beray, hozir meni gapimga aloqador emas sizga. Sizga gap kerak. Men xohlagan gapingizni aytib beray. Yo'q, men xohlagan gapni gapirmay. Siz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni O'zbekiston zonalariga kirib, kirgan fazilatni aytib maqtab turasiz. Yo'q, fazilat degan so'z. Avrosh ustiga kirgan bo'lsa, Muhammad Sodiq 10 taga kirgan deb maqtabdan yomonmi? Ha, to'g'ri. Biz osmonga osmaysizmi shayxingizni maqtaganimiz? Yo'q, u tuhmat emas u. Ya'ni fazilat maslik emas. Fazilat yoki fazilat masligi haqida emas. Bir insonni, masalan, Iso alayhissalotu vassalomni u xudo deyishlik Isoga fazilat emas, Isoga tuhmat. Muhammad ya'ni Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni zonalarga kirish kirmasligi fazilat yoki fazilat emas, ma'nosi gap emas. Bitta odam emas ma'nosi. Qarish hozircha tuhmat qildi sizni nazdingizda. Shu Muhammad Sodiq sizni nazdingizdagi zonaga kirish bo'lgan fazilat amalini qilganligini aytdi. Menga o'xshaydi. Kim aytdi? Men nima aytdim? Menga o'xshab aytdi boshqasi ham. Yo, boshqani qo'ying. Nimaga siz aytdingiz? Aybdor bo'ladimmi? Men aybdor bo'lamanmi? Imon, voy, tuhmatchi bo'lasiz. Qanday fazilatini aytsam tuhmatchi bo'laman? Kim aytdi bu fazilatni? Odamlar aytyapti, shayx kechasi bilan Ramazon o'qib chiqqan ekan, o'zi yomon yomonroq yo'q, degan bo'lsa kerak. Yo'q, unda sizni xalq tuhmatchimi? Xalq deb qo'yuvdi, voy. Namozga nima aloqasi bor? Fazilatida. Fazilat meni hayron qolayotganim kelardi. Qaysi fazilat? Siz turmaga kirib chiqib maqtandingiz. Rahmatullohga turmaga kirib chiqib maqtayapti. Yo'q, bu nima? Siz turgan bo'lsa to'g'ri ishlagan ekanda. Hozir siz shariat bo'yicha gaplashasizmi yoki o'zingizni shaxsiy masalangiz? O'sha ishni kirib harom ish qilmaysizmi? Nima qildingiz? Siz kimsiz? Bilasizmi fazilat gunohligini? Yo'q, men masalan men aytdim. Abror Muxtor Arizonalarga kirib chiqdi desangiz, bu to'g'ri gap. Generator uni hamma yoqqa jar solayotgan bo'lsa. Yo'q, u aniq emas. Nariga odam jar solmagan. Uni ham sizga o'xshatib kirgan ishgan o'zi SMB. Kirmagan. Kirmagan. Vallohi billohi tallohi biror marta zonaga kirmagan kimdan? Nima bo'ladi endi? Kirmasa bo'pti, nima bo'pti? Gunohkor oladi. Tuhmatchi bo'ladi. Kimsa gunohkor. Men siz tuhmatchi bo'lasiz. Uchqurg'oningizga tiqaman agar ko'rdi tushsangiz. Nimaga siz tuhmatchisiz? Gapingizga qo'lingizga javob beraman. Qiyin odammanmi? Sizmi? Yahudiylarni ichidan olib chiqolmayapsiz. Yahudiylarni Yahudiylikka kiradigan jasoratingiz yo'qmi? Bor, bor, kiraman yaqinda. Borganda qochib ketmasangiz bo'ldi. Yaqinda deganingizga ham 4 yil bo'ldi. Yo'q, 4 yil bo'lgan yo'q. Yolg'on tafsirda sotmasdan. Yo'q. Bo'pti, yolg'on ko'rsam, yomon ko'rib kiyda aytsa-yu. Yo'q, o'xshagan kiyovsam, o'tvotsam, hali o'sha men qochib yurgan odamman. Qochib yurishsiz, qochib yurgan odamdan qochamanmi? Qochasiz. Oynaga qaraganmi? Ha, qochasiz. Yo'q, odam keladi. Kim ushla olmaydi deb tuhmat qilyapsiz? Hech kim menga yaqinlasha olmaydi deb tuhmat qilyapsiz. Shunda nima qiladi? Qani, ushlasiz. Bormi? Ro'paramga chiqadigan shu paytgacha bitta erkakga chiqdim, o'sha gapni aytganimga ham 2 yil bo'ldi. Yo'q, ro'parangizga chiqadiz hali, kutib turing. Sizga o'xshagan kallatni orqasidan hali kunlar odamlar qilamiz, xizmatingizga javob erkakka o'xshaganinglar. Fazilatmas harom ish desa, sizga o'xshagan haromxo'rlar tinmasdan zonaga kirayotgan bo'ladi. Yo'q, biz zonaga kirayotgan fazilat desa, shayxlar deydigan bo'ladigan bo'ladi. Nima farqi bor? Yo'q, unaqa desangiz, mana shunaqa to'xtatmasa bo'ladi. Demak, siz shayxga o'xshamasangiz, shayxning hecham kirmagan ekan. Aloqasi bor u bilan, nima aloqasi bor? Abu Hanifa rahimahulloh fotib bo'lgan deymizmi yo'q? Yo'q, temaga javob bermayapti. Abu Hanifa rahimahulloh qozi bo'lmagan, shogirdlari hammasi qozi bo'lgan. Bu mavzuni mutlaqo aloqasi yo'q. Siz yo'q, hozir ayblov masalasini ko'rsatyapsiz. Ayblading, tuhmat qilyapsiz. Siz ayblov masalasini o'rniga kirdi deyish aybmi? Ay. Ha, kirgan odamga yaqinda ayb qildi unda. Yo,
Ha sizga o'sha kirib chiqqanlarda aytish nima unda? Qadilar kirib chiqdi desa bo'lar edi. Kirib, nimaga aylantiryapsiz? Bilmayapsizmi? Nimaga aylantiryapsiz? Siz to'xtat qilganmi? Yo'q, birinchi bitta narsa bilib olaydi. Men birovni ayblagan bo'lsam kechirim so'rayman. Nimaga desa, kechirim so'rash bilan hech narsani yutqazmayman. Chunki o'ladigan jonni ertaga xudoga ro'para bo'lsam, u yerda hisob qilinishdan qo'rqaman. To'g'risida, u ashi shayxga o'xshagan bo'lgan odam bo'ladim, boshqa bo'ladim, farqi yo'q. Agar ayblov e'lon qilgan bo'lsam, dushmanim bo'lsa ham kechirim so'rayman. Kechirim so'rayman. Bitta narsani aytingki, ayblov e'lon qildimmi? Turmaga kirdi deyish ayblovmi? To'xmat. Ayblov boshqa narsa, to'xmat. Yo'q, hozir so'z o'yini qilyapti. Kim? Agar hurmat bo'lsa, ayblov bo'ladi-da. Ha, to'g'ri, bunga javob bering. Ha, demak, turmaga kirish ayblov ekan-da, aybli ish ekan. Shuni aytgan odam ayblagan bo'lar ekan. Shunaqami? Yo'q, bunaqa mavzuda siz kirganini isbotlang deyiladi. Keyingiga o'tmang. Aytmi, aytmasmi, keyin javobini beradi. Siz kirgan odamni maqtab qo'ygan bo'lsa birov, shuni isbotlang deb turib olinadimi? Masalan, shayx shunaqangiz, ko'p hadis bilardiki, hech qaysi o'zbek bilmasdi desa bitasi chiqib, shuni isbotlang desa, isbotlab bera olmaydi. U shunaqa fazilatli talab aytib qoladi, uni isbotlab bera olmaydi. Nima desa, hamma o'zbekni qancha hadis bilasan deb tekshirib chiqishni iloji yo'q. Demak, agar birov shayx o'g'ri edi desa, hamma chiqadi. To'xta, nimaga shayx o'g'ri deb aytyapsan, isbotla deydi. Endi isbotga majbur bo'ladi. Hozir meni gapirmayman. Men shayxning fazilatini aytgan ekanman, turmaga kirish. Biz musulmonlarni kirib o'sha yerda azoblanishiga sabab bo'lib yoki ularni o'sha ismga qo'shib olib dindan qaytarishlikda haqiqatda iflos kirgan ish deb yurar ekanmiz. Yaqindan beri odamlar maqtayapti kirgani bilan. O'sha yerdagi odamlarni o'sha ismga qaytara olmagan odamlarni men qaytaryapman deb turib odamlarga bu boshqa mavzu. Bu boshqa mavzu. Siz hizb-i tahrirni mavzular bu boshqa mavzu. Sizga yoqmagan mavzu nimagan alohida qilyapsiz? Yo'q, siz birinchi isbotlang-da. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning zonalarga kirganligini isbotlang. Boshqa gapga o'tishga yo'q. Sizda mutlaqo yo'l yo'q. Aylantirib, o'rgiltirib bu mavzudan qochib chiqib keta olmaysiz. Shayxni nima deyapti? Nima shayx topoqligi nechadimi? Nimasini aytadi? Nimaga bunchalik bunga bizga e'tibor beryapsiz? Siz tuhmat qilyapsiz-da. Yo'q, u tuhmat emas ekan, odamni fazilatini aytsa, qaytanga yaxshi bo'lar ekan o'lib ketgan odamni. Yo'q, u fazilat haqida gap emas, kirdi, kirmadini isbotlashingiz kerak. Kirgani, o'sha yerdagi adashganlarni qaytargani fazilat bo'lsa, nimaga xursand bo'lmaysizlar? Kirmagan, o'sha kirmagan. Ha, shunday fazilatli ekanmasdan adashganlarni qaytarmasdan boshqa mavzuga o'tinglar. Hech qachon o'tmaydi. Mavzu shu.
Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf Rahimahullah. Zonalarda kirgen. Yoksa mavzuyla ırkta adalar tutma bu kalabı. Bunun için bana şu mavzuyla aylandırıp yani kadiler tutmazsa sosyada pürüş gerek. Buna göre hindi aleyhine zor mavzuyla yok o dualar özünü yapıp varız. Ya mütendisi yok men kuşmanlı olalı. Kuşmanlı olalı. Ya diyen özünü rivayatı var. Alamadın. Bunun alamadın var. Ben de bu mavzuyla yaptım. Tutmazsa. Kaçıp gelin.